Bitta narsani eslatdi, bugun Ironni rahbari kelayotgan bo'ldi-da, menga keyin topshiriq bo'ldi. Unda rayonda hokimman, yosh, o'sha paytida salom deganicha aytdilarki, olib boramiz dedi, o'shaga haykalni dedi, haykalga gulchambar qo'yilish kerak. Lekin men sizlarga nima uchun bu gaplarni aytdim? Meni tezroq Toshkentdan yo'q qilishga juda ko'p odamlar bu qishloqdan kelgan qachon ketadi degan juda katta kurash bo'lgan. Xullas kalom ertalab İkide prezident geldi de gül çambar koyuş gerek Uluğbek haykaliye. 10 takım 7'de manga telefon böyle yaptı. Kabul hanımdan. Şavkat Miramanovic. Golu Uluğbek'a sinisli de yaptı. Ya говорю, какую голову? Какой еще Uluğbek? Памятнику голову sinisli de. То есть, şunday tayinlangan ki saat 10 takım 10'da kartej geldi, prezident geldi, İran prezidenti bilen, haykaldi kellesi bulmaydı, şu bilen Mirziyoyev diyen kelles ketadi. Xullas kalam bordim 7'den 20'de o'tganda yetib bordim. 10 saat 10'da kelish kerak ikkita prezident. Haykalni kallasi yo'q haqiqatda. Gipsda bo'lganda u haykal. Har birta haykal oldin 1-2 yil gipsda turadi. Endi men tushundim kim qilganini. Bular kichkina odam qilmaydi. Nimaga desangiz, u haykal bir kun prezident kelishdan oldin axronaga olinadi. Uni alohida tashkilotlarda o'zi shu Mirziyoyevni yo'q qilaman deb haykalni kallasini olib tashlagan. Har kuni men o'zi gazetani albatta o'qiyman. Vechernyi Toshkentda o'qisam, hozirgi mana shu xirurgiya markazida Ibn Sinoni haykalini tagi qaysidir xuliganlar kavlab ichiga uy qilib olgan to'g'risida kichkinagina tagida statya chiqqanini prosta o'qib qopib ketganman. Shunday esimga tushdi. Znash shu haykal hamma narsani hal qilish kerak. Bu gap Mirziyoyevni ishdan olib tashlashi to'g'ri, lekin davlat sharmanda bo'ladi. Prezident olib kelsa u haykalga kallasi haykalga gulchambar qo'ymaydi-ku. Keyin esimga tushdiki, shu haykal gipsdan bo'lsa kerak dedim. Mashinamni o'zim ruldan qildim, bir andijonlik ma'unim bor edi. O'shani mashinaga o'tirdim-da, uyga borib, arrang bormi uyda dedim, arrang. Arrang bor dedi. Ikkita uchta arrangni oldi, u o'zi yo'lda turardi. Chilonzorda o'sha. U ham Chilonzorda-ku. O'zim rulda o'tirib bordim-da, ertalab borib hamma uxlayotdi, biz ham Ibn Sinoni haykalini kesib mana olib keldik. Endi xudo deyman, siz eslatdingiz, esimga tushdi. Shu haykal tushib ketmasin. Olib kelsam haykal sal teshigi katta ekan, biz qilgan Ulug'bekni haykali, bu gavdasi u haykal sal tushib ketayotgan bo'ldi. Man keyin gipsdan sharf qildim. Bir yarım soatda. Xullas kalam. Esim meni birinchi mavuni 10 takam 9'da keldi-da, ular endi 100% meni ishdan olishga keldi. 9'dan 10 ta o'tgandi. Shahar hokimi tushdi-da, "Slushay, ty chyo tuda? Где голова Ulug'beka?" dedi-da, "Manga qarab gapiryapti, haykalga qaramaydi." "Где голова?" dedi manga. Shunday qarasa haykal turibdi. Haykal ham turibdi, kalla ham turibdi. Men nima demoqchiman? Mana yoshlar o'tiribdi. Bu kunga kelish o'zidan o'zi oson bo'lmaydi. Bu kurash bu.